Çıtır baralar ki iş vakti ben kıskardı. Uşa oldengi toplu otken pulden hem yakşır o. Kupra o. Bir topuş boşlarında. Talantlı stilistli Özbekistan'da senden başka yok mu? Cüdü kop. Ben emin ben. Misalı zor zor stilistli cüdü kop. Lekin kereyi bozsa uzun yemeği için gereğmez. Bu cüdü konfidensal bol işi. Bize bir de hemen cüdü oğlan değişi olmaz. Kıtör eken ama başka oğlan değişi otken yok şimdi. Siyomke bolu otken için ben sana sızlaşım gereğmez. Mani etkerlerimiz 20% kısalarından rezikotta fayda veredilse o şey 20% olsa yani kımayan eken ben de kub oluyorum abi. Şanslı dediğimizde, lakin nema için ona kadar otkenimiz bilmiyoruz. Oza aslında nema desin, şu şekilde yapar. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugün sizlarga meni eng qadrdon shogirdlarimdan biri, o'zimni shaxsiy coachingimdagi 3 yildan beri shaxsiy coachingimdagi shogirdim bilan tanishtirmoqchiman. Habibulla Sultonov. Assalomu alaykum. Mana 15 yillik tajribaga ega, o'zi 16 ham bo'ldi, shakllanuvchi. Ishlayotganda 17. 17 yillik tajribaga ega. Men zo'r ta'rif topganman Habibullaga. Demak, klassik sochlar qiroli deyman. Ya'ni klassikki sochlar bo'yicha O'zbekistondagi nomer 1 stilistlardan biri. Hozirgi kunda bizni tadbirkorlarimiz mana shu eng deylik, hammamizga taniqli bo'lgan insonlar, siyosatchilar, sportchilar, shu biznes olami va hokazo tadbirkorlar bo'lishi mumkin va oddiy bir kasb egalari bo'lishi mumkin. Ularni kim klassika sochi yaxshi ko'radigan bo'lsa, mana shularni hojatini chiqarib, xizmatini qilib yurgan yigitimiz. 3 yil oldin boshlagan edik. Mana hozir mana alhamdulillah mana shu kunga keldik ortada. Xo'p, Habibulla mana ikkalamiz endi gaplashamiz-da. Bu intervyu emas ortada. Bu shunchaki bir live video. Mana ichkarida ham nima bo'layotgan, ikkalamiz qanaqa gaplashamizni, nimalarni o'rgataman umuman. Ko'pchilik bilgisi kelayotgan haqiqatni senga ham keladimi shunaqa savollar. Bemalol o'sha hayotingni yoki anaqini yetib, hamma bilan bo'lishib, o'zingni bir ichkaridan ko'rsatish imkoniyating bor. Va bu narsa shaxsiy brendda to'g'ri ham hisoblanadi. Chunki shaxsiy brend nomi bilan aytib turibdi, shaxsga bog'langan-da bu. Ya'ni sani insonlar nafaqat sahnada yoki nafaqat salonda inson sifatida ham yaxshi bilish kerak, ya'ni ichkaridan. Mana shu narsani shaxsiy brendni ustuni desam ham bo'ladi, yana bitta ustuni desam ham bo'ladi narsa. Xo'p, qalay Istanbul? Zo'r, o'k. Zo'rmi? Men bitta gap aytayim, har oy qancha bo'ldi kelayotganingga? 1 yildan oshdi. 1 yildan oshdi. Har oy keladi ham. Har oy kelib, mana meni ham shaxsan o'zimni sochimni olib va bu joydagi boshqa akalarimizni sochlarini olib chiroyli bir anaqaga keltirib, stilga keltirib deymiz o'zi. Shuna qilib yana qaytib ketildi. Lekin u kelishdan maqsad soch olish emas. Kelishdan maqsad bu coachingga kelish. Ya'ni ikkalamiz mana shu 3 kun, 5 kunga keladi, har safar har xil keladi. Mana shu kunlar mobaynida Istanbulda ham maza qilib choy ichamiz, aylanamiz Istanbulda mana hozir yurganimizdek. Va buni mana syomkaga qo'yormoqchi bo'ldik-da. Syomkaga aylandi. Agar esingda bo'lsa, mana bizni ko'rib turganlarga ham aytmoqchiman, esingda bormi? Sanda o'sha birinchi menga kelgan paytingda 40 ming so'm, 50 ming so'm edi. O'shani ikki barobarga ko'tarish haqida gaplashganimizda boshida qo'rqqan eding esingdami? Ha. Ya'ni nimadan qo'rqqan eding o'zi ko'p holatda? Kelib turgan odam ham kelmay qoladi degan. Ha. Keyin baribir qanaqa qilib bunaqa bo'lishi mumkin degan narsa bo'lganda, chunki oldin necha yil ishlagan bo'lsam, mana hozirgacha ham menga rasi ko'p bolalar savol beradi. Aka, sochim o'sha aytgan boy aytdingiz-ku, talantlar dedingiz-ku, zo'r ishini ustalari bor. Qanaqa qilib aka, mana shuncha anaqa qilyapman, sochim apalar bor. Azgina 10 mingga oshdi desa ham odamlar voy, oshirma, bizga oshirma, u bu degan narsalar bo'ladi-da endi ko'p. Misol, men o'ylaymanda endi, har bitta sohada, har bitta sohada juda katta raqobat bor deb baribir. Katta bo'lmasa ham, lekin raqobat aniq bor bu narsada. Men aytaman, hech kim bilan
Umuman seni hem sakinde. Talaşma, hiç kim bilen o'rin talaşma. Ben zorman yok ki başka zordur talaşma. Ajrashishga hareket kur bo'ldi. Bu eng zor o'sha raqobatni yengish yo'li. Ajrashishga hareket qil. Uning uchun qanaqa qilib ajraysan? Degan bo'lsak, hammasi ichkaridan paydo bo'ladi. O, ichkaridan. Bu hammasi seni nima xohlashingga bog'liq. Masalan, sen o'zingni qanaqa ko'ra olishingga bog'liq. Misoli, talantli stilistlar O'zbekistonda sendan boshqa yo'qmi? Juda ko'p. Men aminman. Misoli, zo'r stilistlar juda ko'p. Lekin dilik, misoli, sen 100 so'mga olsang, ular 10 so'mga ham chiqolmayotgani bor. Misol. Lekin zo'r, u ham chiqsa bo'ladi 100 so'm. Lekin nimaga qilmaydi desang, o'qimaydi. Yoki o'zini qidirmaydi. O'zini va o'zini auditoriyasini qidirmaydi. Yuraveradi shu yoshi o'tib, qachon biz shunaqa bo'lar ekanmiz deb havasda o'tiradi. Lekin kimdir harakat qiladi mana. Harakat qilib kerak bo'lsa aytadi, bitta maqolni eshitganmisan? O'quvchi tayyor bo'lsa, ustoz har doim topiladi deydi. O'quvchi tayyor bo'lish kerak. Ustozlarda ayb yo'q. O'quvchi tayyor bo'lish kerak. Shuning uchun mana seni ham kelayotganingdan maqsad, demak, manfaat bor. O'zing oldingda o'sayotganingni ko'rib turibsan. To'g'rimi yo noto'g'rimi? Ha. Qanaq qilib o'sha xuddi shunaqa o'ylardim-da men ham oldin. Avvalanki bir mijoz uchun yaxshi ko'rgan narsasini zo'r o'sha holatda taqdim qila olasiz. U uchun har doim yaxshi pul to'laydigan odam bo'lar ekan. Bari bo'ladi. Narbot bo'lar ekan. Endi hozir misoli mana shu adashmasam pandemiyani olib tashlaymiz. Deylik toza 2 yil deylik. Toza 2 yil ichida agar hisoblasak, o'sha xizmat haqqing 7 baravarga oshibdi. 7 baravar. Demak, o'sha 50 ming so'm hisoblaganimizda ham hozir 350 ming so'm. To'g'rimi? Endi o'zi boshida aytganimdek to'g'ri chiqdimi? Misol qaysidir odamlar ketadi qimmat bo'lganligi uchun, lekin boshqa auditoriya keladi. To'g'rimi? Nima o'zgarish bo'ldi? Ya'ni auditoriyada qanaqa o'zgarish bo'ldi? Kimlar ketib, kimlar kelishni boshladi? Aynan anu shunaqa bo'ldi. Sochi rostdan muhim odamlar. Ya'ni sochchi o'rni muhim deb o'ylaganlar. Muhim deb o'ylaganlar. Odamlar yana qoldi. Sani oldinga keladigan har bitta mijoz u faqat soch oldirishga kelmaydi. Uni mana shu o'zini biznesida bo'lib turgan muammosi bor, ha? Munosabat o'sha oilasida bo'lib turgan muammosi bor. Ya'ni hamma har xil muammoda yashaydi-da, bari bundoq qarasin. Endi sen soch oldirishga kelgandan keyin sen bilan gaplashgisi keladi. Sen har bitta insonni darajasida gaplasha olishing kerak. Shuning uchun ham juda ko'p chekelga chiqib, juda ko'p nima deydi? Juda ko'p insonlar bilan gaplashishing kerak-da. Sen zo'r suhbatdosh bo'lishing kerak. Chunki sen optim, bunda hammani qabul qiladigan odam emassan. Bu juda muhim narsa. Mana shu narsani saqlashing kerak ham. O'sha insonni ichidan aytayotgan narsalar boshqa narsasi deylik, siri deylik, ya misoli, yoki o'zini bir muammosini aytayotgan bo'lsa kerak bo'lsa o'zingga ham aytishing kerak emas. Bu juda konfidensial bo'lishi kerak. Tushundingmi men? Eng muhim narsa bu. Mana shu sani shaxsiy brendingda, ya'ni sani reputatsiyangda eng muhim narsa mana shu. Tushundingmi? Tushundim. Senga har xil tabaqadagi odam keladi, har xil tabaqadagi. Ya'ni sani o'sha deylik, xizmatingni to'lay oladigan, ha, misol seni yaxshi ko'radigan odam keldimi, demak unga vafodor bo'lishing kerak bo'ladi. Bu juda eng muhim narsalardan biri va noming ham shuna qilib chiqadi. Oldinlari umuman boshqacha fikrlaganman. Misolchi azgina qimmatroq bo'lsa ham i esotsiz bunaqa ishlash to'g'ri kelmaydi, bunaqa uzoq yura olmaysan deb aytgansiz. Chunki u paytda odam soni juda ko'p bo'lgan, bo'sh vaqt, boshqa narsa haqida o'ylashgan vaqt bo'lmagandi. Bunaqada ko'p san charchab qolsan, lekin bu uzoq muddat ishlamaysan, men yaxshi ko'rgan ishing bo'lsa ham ko'p yetardiz. O'shanda o'sha shaxsiy brend haqida o'ylab, o'shandan boshlangan-ku ko'p narsalarni o'ylash. Vaholanki o'sha nechidir baravarga ish vaqtim ham qisqardi i o'sha oldingi topilayotgan puldan ham yaxshiroq, ko'proq pul topish boshlandi. Lekin bitta narsa tushundim, baribir o'zi odamlar
Mesela bana 350 bin bolsa, eğer de ki yaxshi ko'rsa ishini, yaxshi sizga xizmat izoh qilsa, ularni ko'nidagidek narsa qilib bersangiz, asli o'zi 350 ming ham hech narsa emas ekan. Bu 3-4 barobar ham bemalol odamlar pul to'la oladi. Hozir misol uchun shunaqa odamlar kelishadi. Misol o'zidan yo'g'i, maladis O'zbekistonda sochi uchun shunaqa pul to'laydigan odamlar ham bor ekan deb qolasiz-da. Xohlagan narsasini qancha olib bera olsangiz, u hiç narsa bo'lmay qolar ekan-da, siz falonsin deb aytgan naqzi hiç narsa bo'lmay qolar ekan. Uni ko'rgandan keyin, uni misolchi isbotini ko'rgandan keyin qana qilib yana o'zingiz ustingizda ishlaysiz, yana bir yaxshi narsalar qilishga harakat qilmaysizmi? Albatta harakat qilasiz-da. O'zi bu sohing nimadan boshlandi o'zi? Nima turtki bo'ldiki yoki nimaga aynan mana shu sohani tanlading? Men yoshlikda qiziqish bo'lgan bu sohaga. Qiziqish bo'lib shu nima ishtanlaysan, nimaga qiziqasan deganda shu ishtanlangan. Shu bilan hali ham aynimading-a? Ayni shu. O'zi birinchi bo'lib ma'mur o'zingiz ham aytgansiz. O'zi rostdan xohlaysanmi shu ishda bir zo'r natijaga chiqishni? Shaxsiy brend bo'yicha ishlashni boshlaganda birinchi o'zi baribir odam aniqlab olish kerak ekan-da o'zi. Rostdan xohlaymanmi? Rostdan shu ishni yaxshi ko'ramanmi? Shunda rostdan yaxshi natija chiqish xohlaymanmi? O'sha narsa. Mana shunda chempion bo'lamanmi deb-a? Mana shunda chempion bo'lishga ko'zim yetadimi? Zo'r, zo'r. Shuna qilib kelding bunga. Men bilaman, juda ko'p ustozlaringni taniyman. Habullon topishimdan oldin ular ustozlariga borardim. Keyin Habullon bilan tanishganimizdan keyin shogirdlar ichida o'sha paytda ham eng oldi edingda, men bilaman. Bir xil mana kecha ham so'rashyapti bu yoqda akalarni sochlarini olib keldim. Ular ham so'rashyapti. Sen ixtiyor bilan qarindoshmisan dedi. Yo'q, mana shunaqa akamlar ustozlik qiladilar. Ko'p narsa o'rgatadilar. Mana hozir shunaqa zo'r imkoniyat bo'ldi. Hozir aytganingizdan kelib chiqdim. Aziz ko'p tanish bo'lishlar. Nima qurasan Istanbulda derdi-da. Hozir zo'r imkoniyat. Hozir javob beradigan payt. Zo'r imkoniyat ko'rishsa, nimalar qilishim bilib olishadi Istanbulda. Bitta gaping menga rosa yoqadi. Soch insonni 50% ko'rinishini hal qiladigan narsa deb aytasan. O'sha narsani ozgina yoritib ber mana bizni eshitayotgan insonlar. Yanada bir boshqacharoq o'ylash uchun. Ko'rinish, ko'rinishi rostdan ham 50% ta'sir o'tkazadigan narsa soch baribir. Buni juda ko'p marta mijozlarni o'zligidan, ozligidan ham ko'p eshitganman. Shunaqa bir zo'r kiyim olinadigan do'konlardan zo'rlarini kiyasizmi, boshqa qilasizmi, eng sara kiyimlarni kiyasizmi? Agar sochingiz yaxshi holatda bo'lmasa, bir tiyin deb aytishadi. Juda ko'p mijozlar aytishadi. Lekin deyishadi, agar soching o'zingga yarashib tursa, nima bo'lsa ham yoqib keturadi dedilar. Ana 3-chi evro kayfiyatingni ham buzolmaydi agar o'zingga sochi yarashadigan holatda bo'lib tursa, ko'ningdagidek bo'lib tursa. Juda ko'p aytishadi mijozlar. O'zi haqiqatdan shunaqa, o'zi birinchi o'sha kiyinishdan oldin qilinishi kerak bo'lgan o'zini rituallari bordi. O'sha eng muhimi mani ham fikrimcha. O'zingizdan ko'p aytasiz sochi. Sochdi. Biznesda ham baribir tadbirkorlarni ham biznesda ko'rinishi o'rni juda muhim deb ko'p aytasiz o'zingiz ham. Xuddi shu ko'rinishda sochi o'rni juda muhimda. Mana men endi tajribadan dedi, mana shu kungacha qancha ming odam bilan ishlagan bo'lsak, men o'zim aytaman, misoli pul topib ham juda bir yomon holatga kelib qolgan akalarimiz bor-da. Men ularga ham aytaman, endi ochiqchasiga aytaman. Aka, siz ozgina ko'p emas. U degani siz qimmat kiyinishingiz kerak degani emas. Yoki bir deylik, juda qimmat salonga ham borishingiz kerak emas. Lekin o'zingizga qarasangiz, ya'ni mana shu deylik, darajangizga qarab-da endi, darajangizga qarab. O'zingizga qarasangiz, bu narsa baribir keyingi insonga yoki sizga to'g'ri keladigan insonga bir ishonch beradi. Ha, bu inson demak o'ziga yaxshi qarab yuribdimi? Demak, o'zimiz ham aytamiz, bitta inson ko'rsak, bir juda bir anaqa ekan deb qo'yamiz, nima deydi? Ishonchli deymiz-da, lekin nima uchun unaqa deb o'tganimiz bilmaymiz. O'zi aslida nima desang, shunchaki bir
to'g'ri kiyinib, yaxshi sochini olib, bunday ko'rinishi zo'r, ko'rinishi zo'r bo'lsa, o'sha narsani o'zi yetarlidi bizaga. Oldinlari o'sha bir 3 yil oldin sana vaqting top bo'lmasdi. Bir kunda nechta soch olarding? Juda ko'p, 10 tadan oshiq. 10 tadan oshiq olardim. 15 ta ham chiqib ketardi. Ish soatim juda ko'p bo'lgan, lekin narx arzon bo'lgan. Hozir endi ish soating kam, ham bir 5-6 barobar ko'p pul topasan. Ham bemalol İstanbul'ga bir haftagacha kelib keta olasan. Oldinlari mana ko'p etaman, ko'p men sochim. Ko'p mijozlar bilan suhbatlashib qolasiz, boshqa qilib qolasiz. Soch mana o'qiysiz, mana Ixtiyor Do'stbekovni o'qiysiz, okey. Nima sizga anaqa bo'ldi deymanda. Menga Ixtiyor akamni bitta narsalari katta men. Onamlar ham ko'p aytganlar, katta yordam bergani. Oldinlari sochim mana mashi qanaqadir bir hayotda yashayotgan odamlarni ko'rsangiz, xuddi shularga mazzada deb qarardim. Xuddi men ishdan bo'lma, mashi uchunman, ish faqat ish uchunman degan narsa. Hammaga mazza, lekin meni ilojim yo'q degan narsa. Unaqa bo'la olmayman degan. Aniq shunaqa qarorga kelingan edi. Sen ham harakat qilsang, mashi narsani bemalol qila olasan, sen bundan ham yaxshiroq qila olasan degan narsaga olib kelindi, mashi narsani ustida ishlandi. Spotlab qo'yildi-da. Do'stlar, yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Juda muhim narsani. Biz 2019 boshladik. 2019 sentyabrda boshladik. Sentyabrda boshlagan bo'lsak, biz 2020-yili 1-martda martgacha kechirasiz. 7 ta davlatda masterclass o'tkazib keldik. 7 ta davlatda masterclass o'tkazib keldik. Boshidan boshla. Qayerdan boshladik? Birinchi Almatadan boshladik. Almatadan boshladik. Almatadan boshladik. To'g'ri. Birinchi Almata, Qozog'istondan boshladik. Qozog'istondan. Keyin Bishkek, Qirg'iziston. Bishkek, Qirg'izistonda. Keyin Istanbul, Turkiya, Istanbul. Istanbulda qildik, to'g'ri. Keyin Dubayda. Dubayda qildik. To'g'ri. Abu Dabi. Abu Dabida qildik. Keyin Baku. Bakuda qildik. 6 ta bo'ldi. Keyin yana qaytib turib O'shda ham qildik. O'shda bo'ldi. O'shda. Men 6 tasiga sen bilan birga borgan ekanman. 6 tasiga Habibulloh bilan birga borib, boshida turib, birinchi nima deydi? Birinchi aylanib chiqish. Birga men o'zim yonimda olib yurib ko'rsatdim. Hammasini o'sha joydagi Habibullohni muxlislari, shogirdlari maza qilishdi, lekin haqiqatdan. Ayniqsa Almatadagilar, Bishkekdagilar juda juda zo'r bo'ldi. Baku esingdami? Baku umum va eng zo'ri Baku bo'lgan menimcha. Ishonasiz o'shandinglar. Haligacha ko'rib yozib turadi. Haligacha yozadi. Muxlis bo'lsa yozaveradi. Menimcha aynan erkak stilistlar ichida hali hech kim bunaqa tur qilmagan. To'g'rimi? Yo bormi bizda O'zbekistonda? Qilmagan. Mana shaxsiy brendning yana bitta anaqasi bu ajrash bo'ldi. Ya'ni hech kim qilmagan narsani qildi. Yoki o'zini nimasi bilan yana ajradi desangiz, mana sandagi kuchli tarafing, ya'ni ahamiyat beringlar, o'zingizlar ham o'ylab ko'ringlar bu haqida. Bu juda muhim narsa. Hech kim qilmagan ishni qilding. Undan tashqari sen klassikadan boshqa janrga o'tmading, ya'ni boshqa stilistikaga o'tmading. Faqat klassika. Ya'ni sal klassikaga yaqin bo'lgan narsalarni ishlatish mumkindir, lekin klassikiy sochlarni qiroli bo'lib tanlayapsan hozir. Mana shu juda muhim narsa. Boshqalardan ustun tarafing nima deganda, men mana shu klassikani qotiraman deysan. Tushundingmi? Va bu klassika bo'yicha bemalol mana bu talablarga javob beraman degan narsa bo'ladi. Alloh aynan shu narsaga kelmagunimcha hech qanaqasiga ajralmaganda 13 yarim yil ishlagan bo'lsam ishlarkanman, lekin mijozlar aynan nima uchun kelishi haqida men o'ylab ham ko'rmagan ekanman. Menga nima uchun, aynan nima uchun? Ana o'shani keyin siz sen bilib oldin o'zing nima xohlasan, qaysi yo'nalishda sen ustaroqsan, o'zingni boshqa yo'nalishlarga qaraganda qaysinda boshqalardan ko'ra yaxshiroq qiynalmay qila olasan deganingizdan keyin har bitta mijozdan so'rab chiqqanman. Menga nima uchun kelasiz mana shuncha yildan beri? Mana mana shu to'g'ri savol. Men bitta bo'ldim, kechirasan. Nima uchun sizga mijozingiz kelayotganini o'zingiz yaxshi tushunib oling birinchi. Balkim siz o'ylamagan narsangiz uchun kelayotgan bo'lishi mumkin. O'shani kuchaytirishingiz kerak.
Aha, soradın. Hamma mijozda va misolchi muomila, odamgarchilik, olish uslubi yoqadi menga. Ha. Senda misolchi oldirib ketsam, misolchi skromniy, hamma joyiga bemalol o'zim bor oladigan. Shu men senda sochimni oldirgandan keyin shart emas har kuni yuvib, bir chiroyli taratib yurishga majbur bo'lmayman. Bitta yuvaman, shunda chiqib ketaveraman. Deb men shu javobni berishganda keyin men o'ylayman. Demak, men o'zim yaxshi ko'rib oladigan yo'nalishim, demak, klassika, skromniy bo'lsa, ana o'shani boshqalarga qaraganda qiynalmay yaxshiroq qila olaman. Men mana mana shunda talab ko'paganman deb o'zimni aynan mana shu yo'nalishda ustasi deb tanishtirish boshlaganimdan keyin mana bugunga kelib men uchun boshqa yo'nalishni so'rab kelmaydi. Aniq klassikani so'rab keladi. Aniq klassika. Men menga keladigan shogirdlar ham biladi aniq mendan nima o'rganishini. Adashib kelib qolmaydi mana. Umuman ya'ni aniq o'zingni maqsadli auditoriyang keladi, to'g'rimi? O'sha payt 13 yarim yil ichida bir 200 ga yaqin shogirdlar chiqarilgan bo'lsa, aniq o'zimni nima qanaqa topib qolganimdan keyin, yo'nalishimni aniq qilgandan keyin 200 ga yaqin shogird chiqarilgan bo'lsa, qolgan 3 yarim yil, 4 yil ichida 400 ga yaqin qo'shimcha shogird chiqarildi. Ana o'shanda aniq bu yo'nalishni rostdan o'rganish xohlaydiganlar bildi-da. To'g'ri kelishi boshladi misol uchun. Keladilar-da ham xuddi shunaqa narsa bo'lgan. Ya'ni aniq sani mijozing, aniq sani o'quvching. Aniq. Mana bizda bitta tushuncha bor-da endi. Nima bo'lsin, ko'p bo'lsin. Kim kelsin, sen hamma kelaversin degan narsa bilan. Bu narsa ishlamaydi o'rtoqlar. Mana o'zingizlar ham bilasizlar, bu yerda baribir tadbirkorlik ko'radi, boshqalar ko'radi. Aniq o'zingizni mijozingizni aniq sizni yaxshi ko'radigan odamlar, bitta sizni yaxshi ko'radigan odamlar har birimizga milliontadan auditoriya dunyoda topiladi. Har birimizga eng kamida milliontadan auditoriya qanaqa inson bo'lishingizdan, qanaqa kasb bo'lishingizdan, kasbda bo'lishingizdan qat'iy nazar, har birimizda eng kamida milliontadan muxlis topiladi. Shuning uchun faqat o'zingizni qidiravering. Siz aniq bilasiz, meni mijozim rasmi mamlaqa, yoshi mamlaqadan mamlaqa, buni sevadi, uni sevadi. Ya'ni sizni qaysidir qirralaringizni va hokazo, misol. O'shalarni yaxshi ko'radi. Bo'ldi, o'sha mijoz sizga keladi. Menga ham faqat men o'quvchim keladi. Misol, ana oldin adashib kelardi. Qachonki bu narsalarni o'zimiz ham tushunib, o'qib, ta'lim olib o'zimiz ham o'rganib, o'zimizni ozgina o'stirishni boshlagandan keyin biz ham tushunish boshlaganmiz. Vaholanki, ungacha biz qanaqa ishlaganmiz? Biz tomdan tushmadik-ku. Biz ham o'sha xatolarni qilib, yonib, kuyib, undan keyin to'g'ri narsalarni qilish boshlaganmiz. Zo'r. Hozir o'sha aytaman, ko'p kelaydilarga, oldin o'zim bir xovos qilgan odamlarimni ko'rib, boshqa xuddi o'sha hayotda mana oradan ko'p vaqt o'tmadi, o'sha hayotda o'zim yashayapman. Chet davlatlarga chiqish yoki sayohat yo'q, ishingiz bo'yicha hozir Xitoyga ishonasizmi? Mana shu aynan ishim bo'yicha nechta davlatga siz bilan chiqqanim bor, ya'ni o'zim alohida yana tashqari nechta davlatlarga mana shu ishim orqasidan chiqibman. Kechagunda yuzinglar bilan akangiz bilan gaplashayotganda o'sha zo'raganda o'zingizga qarash kelyapti-da. O'zingizga o'tgan ishlaringizga qarashga. Qarang, qancha narsani aytib beryapti-da. Baribir ishingizga qarash uchun, chetdan qarash uchun baribir safar ko'p narsani bir ikkilanib turgan yoki bir nimadirlar haqida o'ylab qaror kela olmayotgan bo'lsa, safar paytida ko'p narsa o'zini tasdiqini topadi. Tasdiqlayman. Ko'p qarorlarga kelib olishga katta baribir safar yordam beradi. Bu safar bo'lib ham ayniqsa baribir boshingizda va eng har doim men xursand bo'ladigan baribir bitta ustoz bo'lgani juda muhim ekan. Bitta ustoz bilan harakatlanilgani juda katta foydali bo'lar ekan deb. To'g'risi hech qaysi ishga kichkina baho berish kerak emas. Kichkina, bu ish bilan nima qilib bo'ladi deyish kerak emas ekan. O'sha narsani zo'r tushunib yetdim, deyman. Hozir endi bundan buyog'iga aminsan endi, to'g'ri? Endi ikkilanish ham yo'q. Bundan yaxshirog'ini ham qilsa bo'lishiga ham ko'zim yetib turibdi. Ya'ni o'zingni holating ham yaxshi, ishonch bor. Ha, alhamdulillah. Hozir mazza qilib Istanbulda kofe ichib o'tiribman. Hamma narsa bor. Hamma narsa bor. Alhamdulillah. Ha, yaxshi.
tabriklayman, bu o'zidan o'zi bo'lmaydi. Endi men rosa ko'p o'ylaymanda, misol sendan boshqa ham shogirdlar keladi-ku Istanbulda, boshqa qiladi. Endi mana sendan keyin hammasini live-ga o'tkazamiz-a Ilhom. Mana shunaqa tarzda yaxshi ekan degan bir yechimga keldim. Agar rostdan shunaqa bo'lsa, mana shu kommentgami yozib qo'yinglar iltimos. Mana shunaqa live sizlarga ko'proq yoqadimi yoki bir qanaqadir formalli intervyu yoqadimi? Misolda. Lekin bu syomkalarda biz nimani anaqa qilamiz? Biz odatda qanaqa yashasak, hech narsani bo'rttirmagan, unaqa nima deydi, bir sizga chiroyli qilib ko'rsatmagan holatda ko'rsatamiz. Qandoq bor shunday? Qandoq bor shundayligicha ko'rsatiladi. Menimcha shu to'g'ri deb o'ylaymanda. O'zingiz ham ko'p aytasiz. Qandoq boringcha bu hech qachon hech narsani yasamagan deysiz. Mana shaxsiy brend qurishda o'rtoqlar. Mana senga ham tegishli, ham menga tegishli. Shaxsiy brend qurishda hech qachon o'zingda yo'q narsani ko'rsatishga harakat qilma. Bu faqat moliyada emas, hamma narsada. Mana xarakteringda ham boshqada. Masalan, ko'pchilik aytishi mumkin, mana ayniqsa ayollar aytadi, siz qattiq qo'lroq ekansiz deydi. Men aytaman, siz meni deyman, balkim o't-bo'tda ko'rib qattiq qo'lligimni, mana bir yuzakisini ko'rsangiz kerak deyman-da, bu ichkariga kirsangiz, masalan, ofisda yoki boshqa joyda, men bundan ham qattiqroqman deyman. Nimaga? Chunki bu meni xarakterim. Lekin men bu narsani sizga yaxshi qilib ko'rsatishga harakat qilmayman. Qanaqa bo'lsam, xuddi shunaqaligimcha ko'rsatishga harakat qilaman. Chunki men shunaqa odamman. Lekin qattiq qo'lligimga yarasha hazilkashman. To'g'rimi? Hazildan chempion. Misol. Va bilinglar, umuman shaxsiy brend qurishda har doim mana hozirgi paytda ayniqsa qilishingiz kerak bo'lgan narsa bu har doim life ni ko'rsatish kerak. Mana hayot tarzingiz qanaqa bo'lsa, shunaqa ko'rsatish kerak bo'ldi. Hech narsani o'ylab topish kerak emas. Umuman yangi g'oya ham kerak emas. Hech narsa kerak emas. Sizni ko'rayotgan odam, sizni ko'rayotgan odam, sizni bir muxlisingizga aylanayotgan odam, siz qanaqa bo'lsangiz, shunaqaligicha ko'rish kerak. Bo'ldi. Boshqa narsa kerak emas. Keyin anu narsani ham rosa ko'p kuzatganman-da, to'g'riga. Inson o'zi xohlab qilishi bor-a. Masalan, men palonchiman, men bunaqa bo'lishim kerak degan emas-da. O'zi yaxshi ko'rib, o'zi xohlab shu hayotda, masalan, ko'rinishi, boshqa hamma mana shu qiladigan ishlarni o'zi xohlab qiluvchi odamlar, ana o'shalar sizga anu qanaqadir uzoq muddatli mijoz bo'la oladi. Ha. Rosa ko'p kuzatganman. Masalan, meni ko'rinishim qanaqa bo'lishi kerak, men qanaqa ishlayman deganiga qaraganda, o'zi ko'rinishi zo'r bo'lishini xohlaydigan odamlar zo'r mijoz bo'lishini. Misol bir xil paytda bo'ladi, o'zim ham efirda o'tirib yoki ana bir yosh kattaroq tadbirkor keladi-yu. O'sha paytda men endi tabiiy, men u insonni oldida bir deylik, o'zimni juda bir odobli qilib ko'rsatish tarafida emasman, deyman. Qanaqa bo'lsam o'sha diplomatikki munosabat bo'laveradi. Lekin ana hazillarimni eshitib yoki bir ana hali nima deydi, kalla qo'yamiz deydi. Shunaqa joylarni ko'rib, "Yo, men siz unaqa deb o'ylamaganman" deydi. Endi o'ylayvering deydi. Ko'p ko'p. Men o'zi asli shunaqaman deyman. O'shaning uchun bu joyda kerak emas ortiqcha narsa. O'rtoqlar, bu juda muhim narsa. Misol o'zingiz ham qanaqa insonga ishonasiz? Brand bu ishonch-ku. Brand bu ishonch. Agar kim o'zini biznesida, o'zini sohasida shaxsiy brand qurish boshlagan bo'lsa, har doim mana eng oson yo'lini ko'rsataman sizga. Auditoriyaga qanaqa tanilishingiz kerak. Qanaqa bo'lsangiz, shunaqa tanilishingiz kerak bo'ldi. Hech narsani ani adabiy gapirib yoki misoli syomka bo'layotgani uchun men seni sizlashim kerak emas. Men seni san deb o'rganganman. Bo'l, demak, sen bo'lishing kerak hamma joyda. Tushundingmi? Mana bu juda muhim narsa. Jamiyat shunaqa narsaki, jamiyatning o'zining standarti bor-da. Jamiyatda mana ommada ko'pchilikda o'zining standarti bor. Mana kimdir bo'lib ko'rinish uchun mana bunaqa bo'lish kerak, mana bunaqa kiyinish kerak, mana bunaqa deylik, sochga ega bo'lish kerak va hokazo. Lekin o'zi uchun, prosta o'zini yaxshi ko'rgani uchun qiladiganlar bor-da. Bu umuman boshqa. Umuman boshqa narsa bu, ha. Ham siz hech kimni aldamaysiz, ham siz realni o'zingiz xohlagan hayotda yashayverasiz. Ya'ni o'zingiz xohlagancha yashayverasiz. Bu o'shanda charchamaydi. Charchamaydi odam. Men shunaqa kasb egalarini ko'rganman, Xitoyga kelishadi-yu. Agar dillar ishim shunaqa bo'lmaganda, sochimni kalga oldirib yurardim degan odamlarni noiloj. Noiloj. O'ziga qarashki noiloj qaraydiganlarni ham ko'rganman, hayron qolardim. Ha. Nima kerak bor unaqa bo'lib?
Ben şuna soktuyorum ki bana pandemiye payet var ki menge kop yaprardı su. Kanaka sen mesela misalca pandemiye bitti Özbekistan uçumun vardı. Siz İstanbul'da stimulu siz bir dakika kediyen payet ziyopluluk var ya. Naşına kadar okeyle var ya. Etardım ne? O şey payet deyem misalca hem etkenizde cüde kem kısmını yine çüngen eken ben deyim ben de. Pandemiye payet cüde tohtar iş bu kollu. Bu mesela rası zor katto ketto atıyordu ki siz de bu şey. O şeyinde etardım ne? Huddu. Bizi bitti, hemen bitti oğlamda yaşamamız. Kıtörüken ama başka oğlamda yaşamadıkken yok şimdi. Çünkü siz o yüzü tutuşuyuz, menge kop misal için, yapırışız lan. Huddu kıtörüken için pandemiye bulmayıpken yok şimdi. Dıp kararım de. Kanakı buna kadar, kanakı buna kadar fikirliyle derdim de. Çünkü ne makı buladı bu halette derdim. O halen ki bana o yüzü üçünem pandemiye de cüdük kottu. Ziyan en kop tanıgen payet, odamdan en kop tanıgen pandemiye payet. Ben her gün 16 saatle oturardım, ders verirdim. Uşan yeterli. Kanaka bu kuş. Kıtörüken buna küçük toparlı, bu neresi geliyor. Yok, kıtörüken için yok mu bu neresi? Dilim değil mi? Uşan payet, rastik o boylarla. Hazır eti olman değil mi? Uşan payet, biz hani şahsi brandda başlayan payetimizde keçeyim ettiğimiz ki bitti okem Özbekistan'da yaşayan, cüde size o size tanıdığı olan. Habibullah, nima anaqa bo'ldi, shu pandemiya ta'siri bo'pti-da, deb gapirdilar. Sizlarni bu ketishlarni ko'rib, men yaqin bir yilda butun O'zbekistonni egallab oladi bu bola hali. Bu ketishi bo'lsa deb ko'rganman. Mana shunaqa darajada ketyapsiz, hech qanaqa qaramay qo'yildingiz, deyotdilar-da. Ana o'sha paytlar, hozir bugun aytaman-da, o'zimga o'zim. O'sha payt xulosa olsam bo'lar ekan, qanchadir vaqtimni o'tkazib yubordim men. Agarda kimsoch aytasiz o'zingiz mani aytganlarimiz 20% ni qissalaridan rasikotda foyda beradi desa, o'sha 20% ni bo'lsa ham qilmagan ekanman dedi, ko'p o'ylayman. Agardaki o'sha aytgan narsangizni etilganidek fokus bitta joyga qaratib harakat qilganimda ko'p unga chalg'imasdan hozir o'zimizni qo'ygan. Mayli, nasib-ku, lekin men aminman, hozirgi holatdan bir 3 karra kattaroq natija bo'lardi. Nimaga? Chunki strategiya o'zi shunaqa edi. Ortada delik, mana şu 3 yıl içinde 1,5 yılda taze optaşasıyı boğuradı değil mi? Çünkü sen o zaman bir ruhi halatın yaman bu kaldı. Hemen yolu yapıp. Çünkü bir anda katta nasıl başlayıp koygansan, lakin kesil. Yani bu bitti, sen de bulmadın. Bu bütün ana kadar hani İstanbul'a gelip kino çürmek için bugünlerini gördüm. 6 ay ile mihmanhanı diye açtı, misal edin. Ben için pandemiye omadlik geldi. Lakin ben Allah'dan sorardım değil mi? Ben yeterdim. Ben için omadli kelganiga men xursandmasman. Çünkü qancha odam ziyon ko'rdi bu narsadan, misolida. Lekin bu narsadan qayg'urish kerak emas. Bu hayot hamma narsa bo'lishi mumkin. Faqat siz o'sha o'zingiz xohlagan o'zingizning yo'lingizdan yurishingiz kerak bo'ldi. Ko'p narsani qilib bo'lmaydi, ko'p narsaga chalg'iban bo'lmaydi. Mana masalan hozir aynan klassik sochlarga ahamiyat berding. Hozir mana 7 baravarga moliyada o'sding. 7ta shaharda, dunyoning 7 ta shahrida masterclass qilding. Misolida, o'ziga yarasha O'zbekistonda va yon atrofimizdagi davlatlarda o'sha Habib nomi bilan tanilyapsan. Ya'ni hammaga tushunarli bo'libdi. Bu mana Maftuna Arabbayevnada ham shunaqa bo'ldi, mana To'rayevda shunaqa bo'ldi, Najot Nurda shunaqa bo'ldi, misolida. Va boshqa shogirdlarda ham misol. Shunaqa anaqa bo'ldi. Lekin ular pandemiyadan keyingi loyihalar. Tushuntira oldimmi? Ya'ni ularda nimaga tez bo'ldi desang, chunki ularda pandemiyadan keyin bo'ldi, ochig'ida bemalol telesni kontakt deymiz, biz o'sha imkoniyati bor edi O'zbekistonda ya'ni. Mana pandemiya tugashi bilan borib kitob prezentatsiyasini qildim, misol. O'ziga yarasha muvaffaqiyat bo'ldi, alhamdulillah, hammasi yaxshi. Oldinlar aytishardi, misolchi, o'sha yangi ishlab yurgan paytda klient hali unga anaqa uradi, hech qachon klientga ishonib qolinmasin deb o'rgatishgandi. Vaqtli o'tib mana bugungi kunga keldim. Xitoyki agardaki rostdan aniq yo'nalishingiz aniq, mijoz uchun beradigan narsangiz aniq bo'lsa va yaxshi bo'lsa, yaxshisi bo'la olsangiz, u mijoz hech qachon sizni almashtirib yuborish haqida xayoliga ham keltirmasa ekan, boshqasidan boshqasiga o'tish haqida xayoliga ham keltirmasa ekan, unga rosa ko'p marta guvohi bo'lganman, amin bo'lganman. Kerak bo'lsa o'sha karantin paytlar bo'ldi, pandemiya paytlar. Shu paytlarda ham даже umuman boshqasiga tegdirib yubormayman. Qancha bo'lsa ochilganda oldiraman, kutganlar bordi.
yaqinda bitta o'sha juda O'zbekistonda ham juda mashhur, juda katta tadbirkor aytdilar. Habibulloh dedilar. Misol uchun har doim chiroyli kelib ketib yuradilar, lekin yana bitta ta'kidlab qo'yibdilar deb, shuni siz biling. Siz anu sizni anu almashtirib yuboradigan odamlarning ichida emassiz. Deb aytdilar. Har doim shunaqa bir zo'r sharoit qilib bering menga, men eng o'zing atrofimni hech qachon almashtirishni xohlamaydigan, u haqida o'ylamaydigan sanoqligini odam bor, shularni ichida siz. Siz menga shunaqa sharoit qilib bering. Men bir umrli klient bo'laman sizga deb kechigina aytdilar. Xursand bo'ldim. Demak, anu gaplar ham har doim ham to'g'ri qaralmagan ekan dedim-da. Hozir endi baribir dunyo shunaqaki, misoli hamma narsa xohlaymizmi, xohlamaymizmi? Ya'ni katta auditoriya katta pul xohlasak, biz onlaynda yurishga majburmiz. Endi buni seni xohishingga qaralmaydi bu joyda. Tushundingmi? Lekin auditoriya bilan ko'rishda endi tasavvur qil, 1000 ta odam onlaynda va 1000 ta odam jonli. Bu qanchalik qiyin, xarajatli va mehnat qanaqa? Tashkiliy ishlar qanaqa kuch kerak, misol. Va 1000 ta odam onlaynda uchun sen bitta san kereksan, bo'ldi. Va seni sog'lom aqling kerak. Tushundingmi? Shuning uchun hozir onlaynda mana shu qilayotgan ishingni onlaynda qanaqa mahsuldor bo'laman, ya'ni onlaynda qanaqa foydali bo'laman mijozlarga deb o'ylash vaqti keldi hozir. Chunki bu sizlar bitta narsani tushuninglar, 50 ta 100 ta auditoriya bu unaqa katta auditoriya emas. Minglab kerak bo'lsa millionlab auditoriyaga tanilishingiz kerak, ya'ni ishlashingiz kerak. Bugun qanaqa talant bo'lma, bugun noming chiqmay o'tib ketishi ham mumkin-da. Nimaga deganda, sen jonli tarzda nomingni chiqarguningcha sendan qobiliyatsizroq odam onlaynda hammasini urib oladi. Lekin odamlar kimni taniydi ko'proq desang, onlayndagi odamni taniydi. Tushuntir oldim? Shuning uchun butun fokusni mashinaga qaratamiz. Bundan keyingi 5 yillikda, xudo xohlasa, endi dunyoga chiqish endi, xudo xohlasa, dunyoda tanilish. Mana shuni. Nusretni qara qanaqa bo'layotgan. To'g'ri, endi qadriyatlar sal boshqaroqdir, lekin qilingan ishiga qaraylik biz. Burak qaraylik misol va boshqa-boshqalar qaraylik. Mana hozir kerak bo'lsa o'sha ilm ahllari ham, shariatdagilar ham. Nima uchun ular ham shaxsiy brend qilyapti? O'ylab ko'rganmisan hech? Hammasi taniqli hozir. Lekin 5 yil oldin kim taniqli? Hech kim taniqli emas. Ya'ni bu aniq san bilan menga signal bo'lib turibdiki, shariatda qilinyaptimi bu narsa? Misol uchun umuman qo'rqmasang bo'ladi. Demak, ular ham tushundiki, demak, ko'p odamga bitta masjidda o'tirib ta'lim berish qatdayu, ya'ni va ommaga, ya'ni butun dunyoga misol ta'lim berish qatda bor. Xuddi jonli ko'rgandek ko'rib turibmiz. Hozir menimcha taniqli emas domlaning o'zi yo'q. Bu to'g'rimi yo noto'g'ri misolda? Deyarli hammasini bilamiz, hammasini eshitamiz, hammasini yaxshi ko'ramiz. Ya'ni o'sha orqali men Istanbulda bo'lsam ham o'zimni iymonimni ustida, o'zimni bir shaxsiy rivojlanishimda ularni eshitib ham men ham tarbiyalanganman. Sen ham bizni ko'rib hamma umuman boshqa qozoqlar ham, qirg'izlar ham, hamma umuman turkiy tilda gaplashuvchilar hammasi tarbiyalanyapti. Lekin bitta masjidda ana bordi 1000 ta odam bo'ladi. 1000 ta qatda yoki million ta qatda. Tushundingmi? Shuning uchun foydali bo'lishni yo'li hozirgi kunda bu shaxsiy brend va juda katta auditoriyaga ishlash. Misoli, yana bitta narsani tushuntirib beraman, juda muhim narsa. Sotsialniy kapital degan narsa bor-da. Sotsialniy kapital bu seni auditoriyang, seni kuzatayotgan odamlar. Va jonli kapital bu dollar, ya'ni o'sha pul. Misol, million dollaring bo'lgani yaxshimi yoki millionta auditoriyang bo'lgani yaxshimi? Millionta auditoriya bo'lgani yaxshi. Tabiiy. Endi seni million dollaring ham yordam bera olmaydi hech narsaga. Hech narsa yordam beradi, chunki buni riski bor, yo'qotib qo'yish riski bor, biznesga tikish riski bor, deylik yana. Bilmaymiz, dollar bugun bor, ertaga bo'lmasligi ham mumkin va hokazo, ya'ni pulni riski bor baribir. Auditoriyani deyarli riski yo'q. Agar sen o'zing normalniy odam bo'lsang, aldamasang, agar sen rostdan samimiy odam bo'lsang, bu sotsialniy kapital bugungi kunda har qanaqa qudratdan qudratliroqda. Sotsialniy. Ular seni yaxshi ko'radi, ular senga pul to'lashga tayyor, ular senga ishonadi, seni kuzatadi.
ve o'sha narsadan moliya topib turasan. Bunaqa millionni nechtasini topasan? Misol. Ve bu umr boqiy. Misol tadbirkorligiga ham aytaman-da, siz men tadbirkorlik qilyapsizmi? Siz shaxsiy brend quravering deyman. Çünkü sizga auditoriya yig'iladim, sizni yaxshi ko'radimi hamma? Yaxshi ko'radi. Ertaga sizni biznesingiz o'xshamay qolsa ham, auditoriya qoladi baribir. Joyida turadi. Ertaga boshqa biznesga o'tsangiz ham, sizda tayyor auditoriya bor, biznes yurib ketaveradi. Nimaga u odamlar ishonadi senga? Sani mahsulotingga, sani qilayotgan ishingga va hokazo. Bu sizlarga ham menimcha foydali bo'ladi deb umid qilaman. Bu haqida alohida bitta rolik ham qilamiz, xudo xolasa. Thank you.